Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Va nihoyat mana yangi ochilgan mana bilsalaring yo'lni bo'yiga nimadan Farg'onadan Quvaga ketish yo'lida shahardan o'zi 1 kilometrdan keyin chap qo'l tomon yangi zapravka tushdi. Bu yerga hozir xullas ichkaridagi xonaga chiroyli holatda mana natijlarimizni qilib berdik. Bu yerda mana zapravka ko'rib turganlaringdek qadrli obunachilar mana shu joyga chiroyli holatda kataloglarimizni qilib berdik. Juda ideal holatda chiqdi. Hozir buni mana chiroyli qilib video syomka qilaman. Mana bu yerda xullas qora glansviydi. Eniga o'sha 6 metrlik joy mana. Bu yerdan pergalotka qilib bo'lib qo'yishdi o'sha. Mana ajoyib chiroyli holatda chiqdi. Qiroqlari mana akril chiroqlar qo'yilgan. Akril eng yarqi chiroq hozir mana shu. Buni nuri ham zo'r, yorug'ligi ham zo'r yoritadi. Keyin qoraga oq chiroqlar juda ham chiroyli holatda chiqadi. Mana qadrli obunachilar, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqinglar, xudo xolasa ishlaringizni sifatli qilib beramiz. Mana ajoyib. Qirg'oq tomonlari ham mana ahamiyat beringlar. Ideal holatda chiqqan. Mana ikki tomoniga 3 chiroqlar qo'yilgan. Bu glansviyni tiniqligiga ahamiyat beringlar mana. Kачествоsi zo'r. Yangi partiyadan qilingan, juda ham ideal holatda chiqyapti. Magazinlarga, ofislarga qilib beryapmiz. Ofislarga mana bunaqa projektorli variantlarini qilib beramiz. Juda ham chiroyli holatda chiqadi. Mana ko'ringlar, mana seryozni bo'lib ajoyib ideal narsa chiqadi. Qadrli obunachilar, shaxsan razmerlarni o'sha o'zim aytganimdek vodiy bo'ylab o'lchagani o'zim boryapman. Nima qanaqa narsaga tavsiyalarni beramiz, xudo xolasa ajoyib chiroyli holatda chiqadi. Mana o'sha zapravkadan shuni ko'rishlaringda chap qo'l tomonda bitgan ob'yomlarimiz mana. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, xudo xolasa aloqaga chiqasizlar. Razmerlarni o'zim o'lchagan boraman. Inshaalloh. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana orientirlarimiz o'sha har doimgidek mana qayta ko'rsatdik. Mana shu joy. Bu yer hozir yangi ochildi. Mana chiroyli holatda bitdi. Tashqi ko'rinishlari ham ichidagi remontiga juda ham mos holatda chiqdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishaveraylik. Qaytamiz.